Hozir sizni Italiya adibi Dino Buzzattining Taqiq deb nomlangan hikoyasini tinglashga taklif etamiz. Nimasini aytasiz? Bizda she'riyat taqiqlanganidan buyon hayot boshqacha bo'lib qoldi. Endi na avvalgi ko'ngil ozishlar, na yurak o'ynatuvchi ilhomlanishlar, na behuda xayolparastliklar bor. Ish yolg'iz ana shu narsa haqiqiy qadriyatga aylandi. Odamzod ming yillardan buyon nechuk bu haqiqatni anglab yetmadi ekan, aql bovar qilmaydi. Xalqni millat baxt-saodati yo'lida aynan buyuk ishlarga da'vat etuvchi muhtaram nazoratchilarimiz elagidan o'tgan ayrim geminlarnigina odatdagi chegaradan chiqmaydi xolos. Ammo ularni she'r deb bo'ladimi? Ne baxtki, ular she'r emas. Ular mehnatkash ommaning ruhini chiniqtiradi-yu, biroq tizginsiz va o'yinoqi xayol parvoziga xalal bergani bergan. Masalan deganingizda, bizda haligidaqa sevgi qiynoqlariga giriftor bo'lgan yuraklar sharhiga imkon bormi? Qora mehnatdan boshqasini bilmaydigan bizning jamiyatimizda xalqning ruhiy quvvati hech bir foydasi yo'q. Buni shundoq ham barchaga ayon, zavq-u safoga boy berilishiga toqat qilib bo'ladimi? Tabiiyki, hayotni bu qadar keng miqyosda yaxshilashga qaratilgan tadbirlarni kuchli hukumat ko'magisiz amalga oshirishning imkoni sira ham topilmagan bo'lardi. Noyib Netsari boshqarayotgan bizning hukumat aynan ana shunday kuchli va shuning barobarida demokratiyali hukumatdir. Boz ustiga deng, demokratiyachilik unga zarur fursatda, shunisi kammidi endi, cho'yandek mushtini ishga solib qolishga hargiz monilik qilmaydi. She'riyatni taqiqlash haqidagi qonunning ashaddiy tarafdorlaridan biri taraqqiyot vaziri noyib Walter Montichiaridir. U naslan birini aytganda millat irodasining ifodachisi va mudom ta'bir joiz qurilsa yuksak demokratiyaviy g'oyalar yo'lini tutib kelgan shaxs. Xalq ruhiyatining bunday chirkin holati ifodalangan matohni o'qib o'tirishga toqat qila olmasligi-ku kundagi ravishan bir narsa edi. Gap bu munosabatni butun jamiyat baxt-saodati uchun qat'iy huquqiy me'yorlar asosida mustahkamlab qo'yishda qolgan edi. Ta'kidlash joizki, mazkur qonun fuqaroga ko'p ham tashvish keltirmaydi. Zero kamdan-kam qonunlargina xalq uchun ushbu qonun kabi beziyon bo'lishi mumkin. To'g'ri-da, bizda shu paytgacha kim ham she'r o'qibdi deysiz? U biror mardumning gazagiga dori bo'lganmidiki o'qilsa? Qonunda man etilgan she'riy bitiklarni davlat va xususiy kutubxonalardan terib olish hech bir qiyinchiliksiz amalga oshirildi. Boz ustiga, bu tadbir go'yo yelkamiz og'ir yukdan nihoyat xalos etilgani kabi umumiy bir ko'tarinkilik va mamnunlik vaziyatida kechdi. Mahsulot ishlab chiqarish, buyuk inshootlar qurish, taraqqiyot ko'rsatkichlarini tobora oshirish, sanoat va savdoni mustahkamlash, milliy salohiyatimizni yuksaltirish maqsadidagi ilmiy izlanishlarni qo'llab-quvvatlash, naqliyotni muvaffaqiyatli rivojlantirish uchun yanada ko'proq kuch-quvvat sarflash dangalini aytadigan bo'lsak, mana, poeziya degani nima? Muhtaram vatandoshlar, yashasin texnika, aniq hisob-kitob. Talabni, tonnalarni, metrlarni, baho ko'rsatkichlarini, bozor narxlarini, tan narx va san'at asarlari deb ataluvchi matohlarning hayotiyligini sinchiklab o'rganishga asoslangan turmush tarzi. Noyib Walter Montichiari 45 yoshda. U fila novcha va salobatli zot. Ana qo'shni xonadan uning xandon otib kulgani eshitilmoqda. Noibning kulgisiga quloq tuting. Qanday kulmoqda? Ha, ishonavering. Bu odam o'ziga pishiq va uncha-munchaga qoqilmaydi. Ayvon panjarasiga arang suyanib, kechki shafaq libosidagi osmonga termuladigan va go'zal xonimlar haqida baytlar o'qiydigan lapashanglar ham odam bo'ptimi? Montichiari ularning yuztasiga tatiydi. Umuman
Bularni aytadigan bo'lsak, noibni qurshagan olamda hamma narsa aniq va ijobiydir. O'zi ham mutlaqo toshbag'ir odam emas. Ishxonasi devorlariga taniqli musavvirlarning asarlari osib tashlangan. Ular ko'zni jimirlatib, yurakka daxl qilmaydigan mavhum chizmalardir. Bu yerda xona sohibining pokiza ma'naviy qadriyatlar homiysining beqiyos musiqiy ta'bidan dalolat beruvchi ohang tasmalari ham mavjud. Tabiiyki, ular orasidan Chopinning chuchmal asarlarini topishingiz amri mahol. Ammo Hindemetning barcha musiqalari to'la-to'kis yig'ilgan. Kutubxonalar to'g'risida gap ochadigan bo'lsak, u yerda ilmiy asarlar va hujjatli kitoblardan tashqari hordiq chiqarar kezlarda o'qish uchun mo'ljallangan ko'ngil ochar asarlar ham yetarlicha. Shubhasizki, bular barchasi hayotni hech bir qo'shib chatish va luttibozliklarsiz haqiqiy tusda tasvirlashga harakat qilgan mualliflarning kitobidir. Ularni mutolaa qilib turib, Xudoga shukrki, ko'nglingizga g'ulg'ula tushishi va demakki, tarbiyangiz buzilishidan tashvishga tushmaysiz. Garchi avvalgi zamonlarda bunday holga yo'l qo'yilibgina qolmay, rag'batlantirilgan bo'lsa-da, unga mutlaqo aql bovar qilmaydi. Noibning qahqahasi yoqimli, eshitib mazza qilasiz. Bu qahqaha zamirida qanchalar qudrat, iroda, umid, amaliy ishga ishonch yashirin. Lekin u biz tasavvur etayotgan kabi xotirjammi? Sher degan yaramas matoh tak tugi bilan quritilganiga uning ishonchi komilmi? Bir kuni oqshom mahali u uyida qandaydir ma'lumotnomani ko'zdan kechirib o'tirar ekan, huzuriga xotini kirib keldi. Walter, sen Jorjina qayoqqa daf bo'lganini bilmaysanmi? Dedi u hovliqqan holda. Yo'q, xabarim yo'q. Nima, biror qarhol yuz berdimi? U borib darsimni tayyorlayman degan edi, ammo xonasida yo'q. Chaqirib ham ko'rdim. Biror sas sado eshitilmaydi, qidirmagan joyim qolmadi. U hoynahoy bog'da bo'lsa kerak. Bu yerda ham yo'q. Unda biror dugonasini ketayotgandir-da? Alla mahaldaya? Nimalar deb vaysayapsan? Ana, postini dahlizda osilib turibdi-ku. Er xotin xavotirga tushib, butun uyini ag'dar to'ntar qilib chiqdi. Qani qiz topla qolsa? Mantikari hatto tomga ham chiqib ko'rishga ahd qildi. Hech qursa vijdoni hila taskin topadi-ku. Bu yerda tom shiftida tiralgan to'sinlar ostida bir uyum bo'lib yotgan latta tutda, eski lash lushlar ustida sokin va sirli shu'la o'ynaydi. Yorug'lik tom shiftidagi yarim doira shaklidagi tuynikdan tushmoqda edi. Uni kimdir ochib qo'ygan. Anchagina ayoz bo'lishiga qaramay, uning qizi go'yo samoga mahliyo bo'lgan kabi qo'llar bilan tuynikka yopishib, jim qotib turardi. Tanho o'zi u yerda nima qilyapti? Noibning ko'nglida alamli, noxush shubha bo'y ko'rsatdi. Va u zo'r berib undan xalos bo'lishga kirishdi. Biroq bari behuda. U bildirmaygina qizini kuzata boshladi. Qiz esa boyagi holicha miq etmay, bor vujudi bilan ko'zlarini katta ochib, qandaydir mo'jizaning shohidi bo'lgan kabi uzoq-uzoqlarga termulardi. Jorjina qizcha sapchib tushdi va jon holatda qayrilib qaradi. Yuzi bo'zlik oqarib ketgan edi. Sen bu yerda nima qilyapsan? U lommim demadi. Sen bu yerda nima qilyapsan? Gapir. Hech narsa qilayotganim yo'q. Tingladim xolos. Tinglading? Nimani tinglading? Jorjina boshqa bir so'z demasdan pastga chopib ketdi. Zinadan uning o'kirib yig'lagani eshitildi va asta-sekin yig'i tovushi uzoqlashib bordi. Noyib tuynikni yopdi. Ammo ketishdan oldin tepaga bir nigoh tashladi. Uning shubhalari tarqamagan edi. Jorjina u yerda nimani ko'rib qoldi ekan? Qiziq. Bu yerda tinglaydigan narsa bormi? Lekin shunga qaramay, oxir bu yerdan tomlarning bog'ati-yu shib-shidam daraxtlar, shoh ko'chaning narigi tomoni bo'ylab cho'zilgan zavod xonadonlari-yu 15 kunlar chamasi bo'lib qolgan shaharga oydin tus berib, odatdagidek sho'lalar taratuvchi bozargan oy
uzun soyalari bulutlarning tovushidan o'zga hech narsa ko'rinmaydi-ku. Berilib tinglaydigan biron bir tovush ham yo'q. Tomlardagi eski to'sinlarning g'ichirlashi va shahar bo'ylab taralib ohistagina kechaning aynan shu daqiqalarida ishlab chiqarish suratining tabiiy holda pasaytirish to'liq mos ravishda tinchib borayotgan nafas sasiga o'xshash quloqqa zo'rg'a chalinadigan tovush bor xolos. Barchasi shu qadar oddiyki, hech bir qizig'i yo'q. Ehtimol aynan o'sha yerda to'lishayotgan oy nuri bilan banogoh o'zgacha tusga kirgan tomlar ustida insof bilan aytganda, hatto noib mantikiyarining o'zi ham buni inkor etishga jur'at qila olmaydi. Bu kajraftori falakning o'zidek qadim sher degan balo pusini nenidir kutib yotgandir. Qarangki, hatto bolakaylar, shu pokiza vujudlar ham garchi hech bir zot u haqda gapirgan bo'lmasa-da, o'sha baloning ta'mini his etadi. Butun shaharda shu ahvol, go'yo qandaydir fitnaga hozirlik ko'rilayotgandek. Ma'lum bo'ladiki, bu la'natini qonunlar bilan ham, jazolar bilan ham, ommaviy mazaxlash bilan ham gumdon etishning imkoni yo'q ekanda. Demakki, ular erishgan narsalar bor yo'g'i bo'xton. Jaholatini mukofot bilan munofiqlarcha maqtanish qalbaki e'tiqoddan iboratmi? Xo'sh, mantiqiyarining o'zichi, nainki uning ko'nglida ham sher tuyg'usi yashirinayotgan bo'lsa, salgina fursat o'tib, mehmonxonada xotini Rubori keldi-yu, savolga tutdi. Walter, nima, bugun mazang yo'qmi? Rangingda rang qolmabdi-ya? Qo'ysang-chi bu gapingni. Men o'zimni otdek his qilyapman. Hatto vazirlikka borib kelsam deb turibman. Shu paytda-ya, bir tishlam non ham yemasdan-a? Mantikiyarining ko'ngli alag'da. U uydan chiqdi. Ammo mashinaga o'tirishdan oldin bir lahza xayolga toldi. Bugun ne bo'yis oy bu qadar yop-yorug' va o'zicha bunday xayolli oqibatlarga sabab bo'lishini chamalab ko'ra boshladi. Soat allaqachon 10:30 ga borib qolibdi. Shahar kun bo'yi davom etgan og'ir mehnatdan so'ng tinchib, orom ola boshlagan. Ne bo'lganda ham uning nazarida bugungi oqshom havoning o'zi qandaydir boshqacha. Unda arang ilg'ab olinadigan hayot zarbi, anavi deyarli qop-qora soyalar og'ushida qandaydir tushuniksiz kuchlar hukm surayotgani seziladi. Ba misoli kimlardir quvurlardan chiqayotgan tutunlar, daraxtlar tanasi, o'shirib qo'yilgan yonilg'i qog'ozlari ortiga yashirinib, bir-biriga zo'rg'a anglashiladigan ishoralar qilayotgandik. Go'yo kimningdir isyonkor tuyg'ulari tun paranjisi ostida betinim sherni qutqarish chorasini izlayotgandik va dafatan uni topadigandik. Hatto mantiqiyarining o'zi noiloj holda e'tirof etadiki, uni ham qandaydir g'alati tuyg'u azobga solmoqda. Ne qilsinki, osmon gumbazi ostidan uning boshiga ham shu'lalar marjoni yog'ilmoqda edi. Ne chora borki, uning yog'ilishi hukumat qaroriga batamom zid edi. Go'yo ust boshiga ko'zga ko'rinmas o'rgimchak to'ri ilashib qolgan kabi, u beixtiyor egnidan nimalarnidir sidirib tashlamoqchi bo'ldi. U beixtiyor sergak tortib, mashinani haydab ketdi. Nihoyat shahar markaziga yetib keldi-yu, o'zini bir oz yengil tortgandek sezdi. Bu yerdagi nurafshon chiroqlar har qalay unga shunday tuyuldi. Oy sho'lasidan ko'ra yorqinroq bo'lib ko'rinardi. Mantikiyari vazirlik binosiga kirdi va keng zinadan chiqib, sokin yo'lak bo'ylab ishxonasiga tomon yurdi. Chiroqlar o'chirilgani bois derazadan o'sha la'nati yog'di tushib turar edi. Faqat bir eshik tirqishidan chiroq nuri miltirab ko'rinardi. Vazir o'sha eshik yonida to'xtadi. Bu mudom raqamlarga ko'milib yuradigan ilmiy tadqiqot bo'limining boshlig'i o'ta rasmiyatchi va ijrochi professor Karanisning xonasi edi. Ajabo. Unga ne bo'ldi ekan? Noyib Mantikiyari eshikni og'zida ochdi. Karanis u tarafga orqa o'girib o'tirardi. Stoli ustida mo'jazgina chiroq shu'la sochib turar. U bo'lsa bot-bot to'xtab,
va anchagina xayoliga tolib, nimalarnidir qog'ozga bitar edi. Bunday lahzalarda u o'zi ham bilmagan holda qalamni labiga bosar va ilhomini axtargan kabi nigohini ayvondagi oy nuriga yo'g'rilgan shisha eshikka qadardi. Bu oqshom Mantikiari ikkinchi bor yana bir insonni g'ayri-odatiy va hatto norava mashg'ulot ustida qo'lga tushirmoqda edi. Ilgarilari Aranis hech qachon ishda bu qadar kech qolib ketmasdi. Mantikiari serpat gilam ustidan jimgina yurib, Karanisning tepasiga keldi va uning yelkalari osha astagina egilib, professor qoralayotgan qog'ozga ko'z qirini tashladi. O zabonsiz yog'du, sen nechuk madan korxonalarining qop-qora qurum devorlari osha chiqasan kulib. Afsonaviy sehrli chiroq tilsiz toshni yoritdi, hatto senga borar yo'l lekin uzoq, bir umrlik yo'l erur rasa. Men toliqqan nigohim bilan atrofimga qarayman, hayhot, sening nuring etar namoyon, qanday g'arib bizning bu hayot. Ko'p sehrli va tanti dunyo, 15 kunlik oy, narsalar olami o'zing ayirmagin bulardan, Xudoy. Shu misralarni o'qigach, vazir bir qo'lini Karanisning yelkasiga qo'ydi va bunday dedi. Professor, shu ish sizdan chiqdimi? U bo'lsa qo'rquvdan tosh kabi qotib, nimalar deb valdirardi. Professor, shu ish sizdan chiqdimi? Ammo shu onda qo'shni xonadagi telefon jiringlab qoldi. Keyin yana qaydadir uzoqda yo'lakning oxirida telefonga til kirgandek bo'ldi. So'ngra 3-chi, 4-chi, 5-chi bor telefonlar jiringlay ketdi. Va shu tariqa sokinlik qo'ynidagi binoda go'yo javonlarga chang bosgan pardalar ortiga bekinib olgan yuzlab odamlar orziqib kutilgan ishoradan nihoyat xabar topgani kabi sirli ravishda hayot qayta jonlandi. Dastlab kimlarningdir mo'ralab qaragani quloqqa chalindi. Keyin butun tevarak atrof shivir-shivir gaplashasiga to'ldi. So'ng kimlarningdir tanish ovozlari, nimagadir da'vat etgani, shartta-shartta buyruq bergani, eshiklarning sharaqlab ochilib yopilgani, yugurib borayotgan odamlarning olatasir shovqini, uzoqdagi baqir-chaqirlar eshitildi. Mantikiari eshikni lang ochib, ayvon tarafga nazar tashladi. Vazirlik tegrasidagi bog'da nimadir bo'lgan u barcha chiroqlar o'chgan. Buning oqibatida oy nuri yanada yorqinroq va noxushroq ko'zga tashlanadi. 2 yoki 3 kishi qo'llarida mash'ala tutgan holda oydin shu'laga burkangan xiyobondan chopib ketdi. Keyin yosh o'spirin qizil kamzolini silkitib, ot choptirib o'tdi. Ana bino o'rtasidagi ravonning ikki tarafiga bashang kiyingan, ko'zni qamashtiruvchi qilich taqqan ikkita harbiy kelib turdi. Ana, ular qilichlarini samoga irg'itdilar. Yo'q, ular qilich emas, g'alaba mushaklari. Nog'ora karnayining yangroq ovozi bir taraldi-yu, olomon tepasidagi tillar avoq kabi havoda muallaq turib qoldi. Mantikiariga hech bir izohning hojati yo'q edi. Shundoq ham barchasi tushunarli. Inqilob yuz berdi-yu, uning vazirligi qulatildi. Qadrli tinglovchilar, siz Italiya adibi Dino Buzzattining Taqiq deb nomlangan hikoyasini tingladingiz. Tarjimon Polvon Otabek. Matnlarni artist Abdug'ani Ro'ziyev o'qidi.